Sulaymon Chaqar, dushman tarafidan o'ldirilding. Ammo noming hamon yashamoqda. Pala, laqabing ko'zoynakli. Bir vaqtlar davlatning odami eding, keyin pulga qul bo'lding va davlat tomonidan qatl etilding. Mehmet Qarahalla, bir davrning qorong'u ustasi, ammo oxirida topinuvchilar tomonidan o'ldirilding. Iskandar Buyuk, sen ham bir vaqtlar davlat xizmatchisi eding, keyin esa Gladioga xizmat qilding va bir davlat xoini singari sukunatda yo'q qilinding. Memati Bash, o'z to'yingda o'qlarning nishoniga aylanding, orqangda esa faqat sukunat qoldi. Abdulhay Cho'pon, davlatning eng sodiq odami eding. Bomba hujumi vaqtida shahid bo'lding. Ammo sening isming hanuz davlatning qalbida jaranglaydi. Biz xiyonatga uchradik. Endi biz hammamiz shu yerdamiz. Tayyor bo'ling. Hammasi